Biz yana Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlarida tarixiy natijalarga erishgan sportchilarimizni tantanali kutib olish tadbirlariga qaytamiz. Marosimning badiiy qismidan so'ng olimpiadachilarimiz va murabbiylar maxsus avtobuslarda Toshkent shahri bo'ylab sayohat qilishi rejalashtirilgan. Ayni daqiqalardagi jarayonlardan hamkasbimiz jonli efirda xabar qiladi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Toshkent xalqaro aeroportidagi sport bayrami butun poytaxtimiz bo'ylab davom etishi kutilmoqda. Ayni daqiqalarda sportchilarimiz o'tirgan avtobus Toshkent shahri bo'ylab sayohatini boshlayapti. Mana shunday ikki qavatli avtobuslarga olimpiyachilarimiz, bizning qahramonlarimiz, bizning chempion sovrindor sportchilarimiz o'tirishgan va biz aynan chempionlar o'tirgan, medalchilar o'tirgan avtobusdamiz va mening oldimda mana shu musobaqaning qahramonlari, ular juda ko'pchilik va biz imkon qadar barchalarni suhbatga tortamiz. Mening oldimda O'zbekiston boks terma jamoasining katta murabbiylaridan biri Rahmatjon Ro'zoxunov mana shu musobaqaning qahramonlaridan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Avvalambor vatanga xush kelibsiz. G'alabalar muborak bo'lsin. Tarixiy natija bu. Siri nimada bunday natija? Endi siri buni avvalambor yurtboshimiz tomonidan yaratib bergan barcha sharoit, shu qatorda federatsiyamiz, sport qo'mitasi, olimpiya qo'mitalari bizga barcha sharoitlarni yaratib berdi. Shu olimpiada Yaponiyadan tugatilgandan keyin biz kim nimaga qodirligimizni ko'rsatish uchun ham juda ham qattiq ishladik. O'ylaymanki, shu natijaga erishdik. Endi buni qattiq qo'limizni ushlab qolishimiz kerak shu. Kuba, Irlandiya, Angliya singari boks olamining gegemonlari bugun ortda qolishdi va O'zbekiston terma jamoasi 5 ta oltin medal bilan umumjamoa hisobida birinchi o'rinni egalladi. Xalqaro hamjamiyat, xalqaro boks jamiyati buni qanday qarshi oldi? Juda ham yaxshi, chunki oxirgi kuni ishonsiz bizni hamma shu futbolkalarimizni, hamma narsamizni olish. Chunki oldin O'zbekistonning futbolkasini shunday bersangiz ham birov kiymasdi. Hozir ular olib hamma chempionlarimizdan qo'l qo'ydirib, ustilariga kiyib, ustilariga qo'l qo'ydirib yurishidan men juda ham xursand bo'ldim. Ayniqsa mana shu borgan hozirgi bizga qo'llab-quvvatlagan shu baleshilarimiz, bular ham juda ham katta tarixda qolishdi. O'zbekiston o'ylaymanki, Fransiya tarixida qoldi deb o'ylayman. Mana shunday qo'llab-quvvatlov, xalqimizni, prezidentimizni qo'llab-quvvatlovini qanchalik his qilib turdi yigitlar? Juda ham katta his qildik, chunki bolalar intervyu berganda men yonida turgan edim. Prezidentimizni so'zlari, ularni xursand bo'lganlarini o'z qalbimizda his qildik va bu bizga boshqa bolalarimizga ham dalda bo'ldi. Keyingi anaqalarni yutishdi, janglarni yutishdi. Juda ham katta dalda bo'ldi. Kechirib o'tirganimizda ham, janglar ko'rganimizda ham ertaga men prezidentimiz bilan gaplashamanmi degan his yuragida bo'ldi. Shu narsani ringga chiqqanda ham ularga eslatdik. Esingda bo'lsa, ertaga prezidentimiz bilan uchrashasan. Faqat olg'a, olg'a dedik. Bolalarimiz shu narsani his qilib turdi. Albatta, mana shunday mas'uliyat, mana shunday o'z ishiga sidqidildan yondashuv bilan mana shunday tarixiy natijalar qo'lga kiritiladi va mening oldimda O'zbekiston boks federatsiyasining bosh kotibi Mirshohid Tillaboyev. Mirshohid aka, biz bilamizki, o'sha O'zbekiston terma jamoasining bosh murabbiyi To'lqin Qilichev biroz betob bo'lganlar sabab siz final uchrashuvlarida, eng hal qiluvchi janglarda yigitlarning oldida bo'ldingiz. Menimcha, buning hayajoni har qachongidan yuqori bo'lgan bo'lsa kerak. Albatta. Avvalambor bunaqa tarixiy natija bilan xalqimizga chiroyli bayram ulashganimizdan xursandmiz. Darhaqiqat murabbiylik faoliyatini bilasiz, juda ham qiyin. Ayniqsa bu kabi nufuzli musobaqada juda katta bosim, juda katta mas'uliyat. To'lqin qilishmi bu natija uchun bo'ynida turgan juda katta vazifani baribir qanaqadir bosim bo'ldi va ozgina sog'liqda muammolar yuzaga keldi. Shundan so'ng bosh murabbiyingizni talab istagi bilan men Rahmatjon Ro'zoxunov va boshqa murabbiylar bilan yigitlarga dalda bo'lib turish uchun ringga chiqishga majbur bo'ldik. Jarayon qanday bo'ldi shu? Jarayon o'ta hayajonli. Bu ayniqsa final uchrashuvi Roland Garros stadioni 10 mingdan ko'p muxlislar qarshisida. Buni men endi rahbar sifatida emas, bir funksioner, sport funksioner sifatida emas, murabbiy sifatida buni ring tagidan his qildim. Haqiqatda murabbiylar va bokschilar uchun bu oson ish emas. Albatta, mana shu musobaqa davomida siz xalqaro mutaxassislar bilan, ekspertlar bilan ham suhbatlashgan bo'lsangiz kerak. Umuman ular qanday qaramoqchi O'zbekistonni mana shunday natijasiga? Nafaqat ekspertlar, balki mana shu musobaqa tashkilotchilari, xalqaro olimpiya qo'mitasining
sayohatni davom ettiryapmiz va bizda yana bir suhbatdosh bor. Biz aeroportdagi jarayonlarda Hasanboyni ushlay olmadik. To'g'risi u hamkasblarimiz qurshovida edi. Hasanboy, avvalambor assalomu alaykum. G'alabalar muborak bo'lsin. 2 karra chempionlik zavqi qanday ekan? Avvalambor assalomu alaykum. Mana maqsadimiz bor edi. Allohga shukr shu murabbiyimiz mehnatlari, ota-onamiz duosi, prezidentimiz bizga qilayotgan sharoitlar tufayli mana erishdik maqsadimizga. Allohga shukr. Endi bundan to'xtab qolmaymiz. Uchinchisiga harakat qilamiz hozir. Mezbonlar vakiliga qarshi jang qildingiz Roland Garros arenada. U nima kuch berdi sizga? Endi albatta bu mezbon bo'lishchi-da. Muxlislar ham juda ham ko'p edi, lekin biz bunga e'tibor qilmadik. Iloji boricha shu tajriba ustun keldi deb o'ylayman. Mana shu g'alabangiz bilan sizni birinchi bo'lib kim tabrikladi? Tushunmadim. G'alabangiz bilan birinchi bo'lib kim tabrikladi? Oldidagi murabbiylarim albatta va ota-onam, viloyat hokimimiz Shuhratbek Qo'shaboshlar. Hasanboy, 5 ta final va 5 ta oltin medal bo'ling. Natijaga erishish uchun albatta ko'p mehnat qilindi. Mana shu borada sportni boshlayotgan yoshlarga qanday bir tavsiyalar berasiz? Endi albatta yurtboshimiz tomonidan sportga juda ham katta e'tibor, mana o'zingizlar guvoh bo'lib turibsizlar. Bundan unumli foydalanib, to'g'ri yo'lda yurib, mehnatga albatta erishasizlar. Hurmatli tomoshabinlar, albatta avtobusda judayam bir bayramona kayfiyatdaolari shuning uchun biz jarayonlarni Matidagi soqsiz tomoshabin va hozir imkon bo'lishi bilan yana suhbatdoshlarni jonli efirga ulaymiz. Chunki bilamizki, sportning eng ashaddiy ishqibozlaridan, eng vatanparvar yurtdoshlarimizdan siz g'alabalar paytida nimalarni his qildingiz? Endi bilasizmi, sport xalqni juda ham birlashtiradi-da. Nimani his qilganingizni aytish juda ham qiyin. Butun vujudingizda anavi chumoli o'rmalagandek shunaqa hayajondan o'zingizni qo'yarga joy topa olmaysiz. Qaniz bo'lsa-da butun dunyoga yetkazadigan qilib baqirsangiz, barakalla, lekin sportchilarimiz yorvorishdi. Ochiq gap, ilohim baraka topishsin. Ota-onalariga ming rahmat, ustozlariga ming rahmat va keyingi olimpiadalarda ham bundanda kattaroq, yuksakroq mukofotlar, medallar olib kelishini tilaymiz va eng asosiysi mana ertaga paralimpiya jamoamizni kuzatamiz. Parijga ulardan ham xuddi shunaqangi tarixiy rekordni kutib qolamiz. Albatta, natijalar o'z-o'zidan qo'lga kiritilmaydi. Bunday tarixiy natija uchun esa yillar davomida mehnat qilinadi. Shu tizimli yondashuv, davlatning qo'llab-quvvatlovi sizning fikringcha bu qanchalik muhim ahamiyatga ega? Endi bilasizmi, bu haqiqatan ham yillar davomida deganingiz to'g'ri. Bittagina oddiy misol, o'sha Diyora keldi, Diyora
چمپیون بگن نکیم برای اینتریو استاد کی بو 3 سال خورمادم یعنی 3 سال یکسوز ات که عمرم میوه‌سه بود ده عادی گفته بزگه جدیم عادی کار نده لیکن هر بر چمپیونم از هر بر عموم لیسنس آگه sportchilarimiz, litsenziya olgan sportchilarimiz yutga yutmaganda qat'iy nazar juda katta mehnat yotadi. Shunga sharoit yaratilgani bu albatta ikki hissa. Yana ham zo'r bo'lsa, yana ham sharoit bundan ham zo'r bo'lishini so'raymiz. Sportchilarni bitta narsani isbotlash. Agar ularga ishonsak, agar ularga sharoit yaratsak, demak ular ishonchni oqlashadi. Buni isbotlashdi. Va mana shunday jarayonlarda, mana shunday g'alabalar qo'lga kiritilganda menimcha har bir inson ota-onalar farzandini mana shunday yutuqlarni qo'lga kiritishini istaydi. Menimcha siz ham havas qilgansiz. Juda ham va duo qildimki, Allohim farzandlarimiz xuddi shunaqa akalaridek, opalaridek yutuqlarga erishib yursin. Yoki ilmda, yoki sportda farqi yo'q. Qaysi o'zini kasbini ega, qaysi kasb egallasa ham xuddi mana shu aka-opalaridek o'zini sohasini eng zo'ri bo'lsin. Eng zo'r dunyoda, men O'zbekiston haqida gapirmayman, dunyoda zo'r bo'lsin deb duo qildim. Ilohim duoingizni ijobatini bersin. Albatta niyatlaringizga yeting. Biz ikki qavatli avtobusimiz, hurmatli teletomoshabinlar, avtobusning tepa qismi ochiq, shuning uchun mana shunday jarayonlar bo'lyapti. Mening oldimda yana bir suhbatdosh, bizning hamkasbimiz, O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi matbuot xizmati xodimi Nurali. Siz mana shu g'alabalarning deyarli barchasida bevosita guvoh bo'ldingiz. O'sha yerdagi fikrlar, xalqaro ekspertlarning fikrlarini eshitdingiz. Ular umuman qanday fikrda bo'ldi o'zbek sportining mana shunday olamshumul natijalarida? Avvalambor assalomu alaykum. Albatta, barcha xalqaro tashkilotlar bundan hayratda va hammalari lol qolishdi. Sportchilarimiz bilan birgalikda ularning g'alabalarini xursandchilik bilan qarshi oldik. Birgalikda yig'lab qarshi kutib olgan paytlarimiz ham bo'ldi va matbuot xizmatimizdan rahbar Zafar Kemalxo'jayev ikkalamizga oltin medallardan keyin, ayniqsa Diyora Keldiyorova boshlab bergandan keyin Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi deysizmi, boshqa taniqli bir xalqaro nashrlar deysizmi, tinimsiz so'rovlar kelishni boshladi. Diyora Keldiyorova bilan intervyu so'rab va bu kishilarimiz g'alabalaridan keyin bu hajm shu darajada ortib ketdiki, javob berishga ulgurmay qoldik. Ya'ni xalqaro darajadagi e'tibor va sportchilarimizdan intervyu olishga bo'lgan qiziqish juda ham katta darajada oshib ketdi. Bu qaraqanga bir e'tibor markazida bo'lganini ko'rsatib turibdi sportchilarimizni. Katta rahmat sizga. Chindan ham mana shunday natijalar O'zbekistonning xalqaro maydondagi imijini yanada yuksaltirgani bor gap, chunki dunyo bo'yicha mana shu olimpiadalarda 208 davlatdan 10 mingdan ziyod sportchi e'tibor bering ishtirok etgan bo'lsa, O'zbekiston vakillari umumjamoa hisobida 13-chi o'rinni egallashdi. Bu tarixda bo'lmagan natija. Shu kunga qadar Rio olimpiadasi biz uchun eng omadli, eng medallarga boy, oltin medallarga boy olimpiada hisoblangan edi. Lekin Rioda agar 4 oltin medal qo'lga kiritilgan bo'lsa, Parij arenalarida 8 oltin medal qo'lga kiritilgan edi. Thank you.
Thank you.